Nurafshon dehqon bozorida qurilgan aynan mana shu yangi zamonaviy ko'rinishdagi do'konlar buzilyapti deb fuqarolar millar dasturiga murojaat qilishdi. Xo'sh, do'konlar nima uchun buzilyapti? Tadbirkorlarga kim yordam beradi? Muammoni o'rganish uchun bozor hududiga yetib keldik. 2021 yil 12 martda o'zimiz ishlayotgan do'konlarni buzilgan davlatning ehtiyojlari uchun shahar hokimi yo'lniga o'rin shu joylarni ajratib bergan bizga qarori bilan 121 qaror bilan. Mana 2 yildan beri hali do'konlarimizni ishga tushira olmayapmiz. Hozir prokuraturadan odam kelib, prokuratura chaqiryapti sizlarni, buni qurmanglar, bet buziladi baribir. 5 yanvardan buzilishga tushgan deb bizga shunaqa ma'lumot beryapti. Shuni buzdirmoqchi bo'lgan tegishli tashkilotlar mana shu imoratlarni qurishingizdan avval kelib ogohlantirish berganmi? Boshida qaror chiqarib berganda kerakli korxonalar hammasi mumkin qursa bo'ladi deb o'sha hokimning qarorini orqasidagi ilovaga qo'l qo'yilgan. Lekin prokuratura chaqirib bularni nimaga qo'l qo'yding desa, biz adashibmiz. Biz atroflicha o'rganmasdan qo'l qo'yibmiz deb bu noqonuniy deb beryapti endi. Lekin biz bu ishlarni shu vaqtgacha qilib bo'lardik. Hokimiyat ruxsat bergan, nega hokimiyat turib bera olmayapti? Tadbirkorni oldini olamiz, tadbirkorga yordam beramiz deyshadi. Nima bo'lyapti? Qani tadbirkorga yengillik? Qani? Yo ishlashga ruxsat berish olmasa, yo boshqaga ruxsat berish olmasa, yana nima qilib berishimiz kerak? Kimga murojaat qilishimiz kerak biz hozir bu masala bo'yicha? Uje charchadik yugurur. Bir yildan beri sutmi sut yuramiz. Bir yildan beri. Bu yoqqa men 80 million sarfladim ikkalasiga. Mana hali kecha mana shu ahvol yo kelib qurib berishmaydi, yo pulimizdan qaytarmaydi. A bizga bu yerda hokim bergan-ku, o'zimizcha kelib olgan joyimiz yo'q. Bizning do'konimiz bo'lgan, katastrimiz bo'lgan joyimizga shu yerda berdi. Lekin 2 yildan beri natijasi yo'q uka. Men qatdan olaman, qatdan to'layman yana. Hozir buzdirsa, boshqatdan joy bersin, qatga boraman. Bizga umuman sharoit qilib berayotgani yo'q. 4 marta buzildi. Mana 5-chi marta buzib, mana bu yoqqa tiqdi. Necha joy? Umuman sharoit yo'q. Tor kichkina, katta-katta do'konlarni buzib, kichkina 3-3 joylarni berib qo'yishga. Umuman vashi savdo qilishga qiynalyapmiz-da. Postoyanniy joy yo'q-da bizga. Biz molga o'xshab, bu yoqqa haydasa, bu yoqqa quryapmiz, bu yoqqa haydasa, bu yoqqa quryapmiz. Qani tadbirkorni himoyachilari? Qani tadbirkorga yengillik? Tadbirkor nalog to'lansa, tadbirkor yordam bersa davlatga. Lekin tadbirkorga qani mart bormi yordam beradigan? Kim yordam beradi? Kim yonida turadi tadbirkorni? Bitta emas, nechta tadbirkor ishsiz o'tiribdi hozir. Kimga aytaylik? Kimga boraylik? Kimga murojaat qilaylik? Hokimimizdan gapi o'tmasa, prokuratura bizga teskari bo'lsa. Mana shu yerda tirikchilik qilaman deb umid bilan solgan. Lekin bunga ruxsat bermayapti. 32 oilani boqadi, nechta bola chaqasi bor, nechtasi bor. Umid bilan ichmay yemay mashina yig'ib terib qurib o'tiribdi. Bolam hozir 2ta 4ta non olish o'zi bo'lmaydi. Endi hozir muammomiz mana shu do'konimiz buzilgan. Mana 3 yil bo'ldiki, hali bizga do'kon qurib ham bermaydi. Uni ustiga o'g'lim kredit olib yana bu magazinga tiqqanmiz. Mana halimgacha bundan darak yo'q. Bizga hozir hech kim yordam berayotgan yo'q. Mana 3 yildan beri sarsonmiz. Fuqarolarni qiynayotgan mazkur muammolar bo'yicha biz bozor ma'muriyatiga yuzlandik. Hokim bitta yo'l ajratilgan joyni shartta keldida masjidga do'kon tushirdi. Do'kon tushirdida mana sallarga do'kon men bittan beraman deb daje quriyotganda etilgan. Quriyotganda etilgan olimjon aytishganki, bu butga mumkin emas. Mana advokatlar bilan ham gaplashdingiz, mumkin emas butga qurish. But gasten ruxsat bermayapti, arxitektor hammasi ruxsat bermagan holda yo'q dedida o'zini gapini qilib, mana shu do'kon qurdi. Sizlar tadbirkorlarga biz bozordamiz. Tashlandiq. Men ham bozorchiman. Men ham nega bozorchiman? Bozorchisiz hamma biladi. Ishlamoqchi. Oldin pul ishlagan chunki o'shanga napa isib qotdi. Xolachi qanaqa izoh beradi? Yo'q, mana oldin bozor devor bilan yopilgan. Devor bo'lgan. Oldin bo'lmagan devor. Bizga botga javob bo'lmagan. Sen bilib olasiz. Xaroba ahvol edi bizga kelgan. Bozor ma'muriyatining advokati esa bizga quyidagicha javob berdi. Tadbirkorni qo'liga ogohlantirish bergan. Qurilish ishlarini amalga oshirmanglar, chunki bu noqonuniy qurilishdir. Qachon ogohlantirish bergan? Bitganidan keyinmi? Yo'q, yo'q. Bitmasidan oldin. Qurilish boshlanmasidan oldin berilgan. Ogohlantirish berilganmi sizga? Berilgan, hammalariga berilgan. Sizdan bergan. Sizga berilganmi? Bizga berilmagan, bu hokimiyatga berishgan bo'lishim, lekin bizga unaqa xat. Hozir tadbirkorlar bizga ogohlantirish berilmagan deb aytishyapti. Mana hozir berishyapti mana. Hozir mana bugun beryapti. Bugun oldik talabnomani. Demak, tadbirkorlarning taqdiri hozir hokimiyatning mutasaddilarining qo'lida.
Bo'tda hokimiyat noqonuniy qilyapti. Fuqarolarni qiynayotgan muammolari bo'yicha Nurafshon shahar hokimligiga yetib kelganimizga mana 1 soatdan oshdi. Lekin hech kimdan dariya yo'q. Keladi deyishdi, mana kelishmadi, kutib charchadik. Hech kim yordam berish xolamayapti. Hokimiyatdagi qolgan mas'ullar esa aynan mana shu muammoga men mas'ul emasman. Tegishli tashkilotlardangina rasmiy munosabat ola olasiz deb javob berishyapti. Tegishli rasmiylarni esa 1 soatdan oshiq vaqt mobaynida kutyapmiz, hali hanuz kelishgani yo'q. Hattoki ularni telefon raqamlarini ham hokimiyat vakillaridan topa olmayapmiz, to'g'rimi? To'g'ri, hech kim men javob bera olaman deb yo telefon nomerlarini berishmayapti, yo men xabardor emasman, boshqa odamga uchrashinglar degan munosabatni bildirishyapti. Hattoki hokimning yangi tayinlangan qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari ham men yangi tayinlandim, ushbu muammodan xabarim yo'q, rasmiy munosabat bera olmayman deb javob berdi. To'g'rimi? Xuddi shunday javob berishdi. Otangga bir, onangga bir deb bitta o'yin bo'yapti. Shunday ekan, tegishli mas'ullardan fuqarolarni qiynayotgan mazkur muammoga yanada e'tiborliroq bo'lishlarini va tez kunlarda ijobiy natija bo'lishini so'rab qolamiz. Millar ushbu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va biz bu mavzuga yana qaytamiz.